Haqqa Tezkor xabar. Xalqimiz uchun xush xabar tarqaldi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni kuzatib boruvchi yangi tomoshabinlar. Yangiliklarimizdan batafsil xabardor bo'lmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing va do'stlaringizga tarqatib qo'ying. Biz boshladik. Mustaqillik bayrami munosabati bilan sentyabr oyi pensiyasi oldindan to'lab beriladi. Mustaqillik bayrami munosabati pensiya to'lovlarini bank kartasida oluvchi fuqarolarning sentyabr oyi uchun pensiya to'lovlari 1-sentyabr kuniga qadar o'tkazib beriladi. Bu haqda pensiya jamg'armasi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, keksa yoshdagi fuqarolarni pensiya oluvchilarni nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash hamda bayramni ko'tarinki ruhda kutib olishlarini ta'minlash maqsadida pensiya to'lovlarini bank plastik kartada oluvchi fuqarolarning 2024-yilning sentyabr oyi uchun pensiya to'lovlari 1-sentyabr kuniga qadar o'tkazib beriladi. Prezidentning ish haqqi pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmoniga muvofiq sentyabr oyi pensiyalar miqdori 15%ga oshirilgan holatda pensionerlarga to'lanishi ta'minlanadi. Naqd pul shaklida pensiya oluvchilarga esa to'lovlarni 4-sentyabr kunidan boshlab Xalq banki sayyor kassalari tomonidan grafikaga muvofiq amalga oshiriladi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston prezidentining farmoniga ko'ra 2024 yil 1-sentyabrdan boshlab pensiya va nafaqalar miqdori 15%ga oshirilgandi. Manba: kun.uz sayti. Yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosishni unutmang. Sog' salomat bo'ling.